Mana xudo xohlasa hozir mana talantli o'quvchilarimizdan, ha, talantli o'quvchilarimizdan biri Asadullo kubik Rubik terishni o'z rekordini yangilab beradi. Asadullo, tayyormizmi? Xudo xohlasa mana soatlarimiz tayyor, sekundometlarimiz, boshlaymiz. Asadullo, boshlayvering. Tezlashamiz, Asadullo, tezlashamiz. Bo'ldi, barakalla. Mana soatni ko'ramiz. Qanchada? 43 sekund. 43 sekundda, barakalla. Zo'r, Asadullo, tabriklaymiz. Zo'r. 1 sekund.